Holda san bilan bu yerga bekimacha o'ynagani kelganim yo'q. Voy vo, bekimacha o'ynaydigan holatingiz ham yo'q ekan. Telefon olgani kelganman, siz bilan bekimacha o'ynagani kelmaganman. Ko'rsam bo'ladimi? O'zim ochib beraman. Ochib beraman. Ha, qani ochib bering, bitta ko'raylikchi. O'zidaqa idealmi telefon? O'zimdagi qalbi toza. O'zidaqa qalbi toza? Telefonni nima aloqasi bor qalbi tozaligiga? Yo'ngislaringiz ham tushib ketibdi. Korobkasi bormi u jonivorni? Da, bor. Qancha qilib berasiz endi buni? 800. 800 o'zingiz bilanmi? O'zingiz bilan bo'lsa mayli olib ketaman, ketasiz. 800 ga ko'tarmaydi, shuncha son turadi, yo'ngislari ham tushib ketibdi, ekranda chaqalari bor ekan. 500 bo'lsa olib qolaman. 800 berasan. 800 ko'tarmaydi, o'zi bilan bo'lsa ko'tarishi mumkin. 500 dollarga olib ketaman. Yo, 600 bozor savdo tushgan, 500 dollar bo'lsa olib ketaman, yo'ngislari past ekan. 600 berasan. 500 bo'lsa olib ketaman. Bo'pti. Telefoningizni tekshirib olaman, pulingizni sanab beraman. Rozimisiz? Roziman. Xo'p.